Alo, aya, jo'ralar bilan cho'milsam bo'ladimi? O'zi o'tgan safar bir o'limdan qolding. Yo'q, bular akkuratniy cho'milar ekan. Xo'p, mayli. Ehtiyot bo'lib cho'mil. Xo'p. Bo'ldi. Yur cho'milamiz. Men suzishni bilmayman-ku. Menda bitta zo'r reja bor. Ayang telefon qilyapti. Alo, aya. Cho'kib ketmadingmi? Xohlasam ham cho'kib ketmasam kerak-ku. Ketdik cho'milamiz. Sen nima kiyiming bilan cho'milyapsan? Ayam aytdi, kiyimingni yechma dedi, shamollarkanman. Ey bolalar nima o'ynaymiz? Do'stlar, nimada o'ynaylik? Ey, mosh o'ynaylik. Davay ketdik, ketdik. Tosh, tosh topar o'ynaymiz. Men otaman, sizlar topasizlar. Ay boshim. Boshqa o'yin o'ynaymiz. Alo, aya, bu yoqda ilonlar bor ekan. Voy o'lay, qayerda? Ha, u yoqda bolalar nos chaktiryapti. Voy, qayerni nosi? Toshkentda nosi. Ha, hech narsa qilmaydi. Samarqandni nosi. Ha, Samarqandniki ekan. Ha, o'ldi u ilon.